Bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Fransiya Prezidentining maslahatchisi Izabel Dyumonni qabul qildi. Uchrashuvda oliy darajadagi kelishuvlarni amalga oshirish masalalari va ikki mamlakatning har tomonlama sherikligini kengaytirish istiqbollari ko'rib chiqildi. Yuqori martabali mehmon davlatimiz rahbariga Fransiya prezidenti Emmanuel Macronning samimiy salomi va shaxsiy maktubini yetkazdi. Uchrashuvda faol siyosiy muloqotlarni davom ettirish, o'zaro savdo hajmini oshirish, Fransiyaning yetakchi kompaniya va banklari bilan yashil energetika, qazib chiqarish, qishloq xo'jaligi, to'qimachilik va suv ta'minoti tizimini, transport va turizm infratuzilmasini modernizatsiya qilish kabi yo'nalishlarda birgalikdagi yirik loyihalarni ilgari surish muhimligi alohida ta'kidlandi. Paris shahridagi Louvre muzeyi va Arab dunyosi institutidagi madaniy tadbir va ko'rgazmalar muvaffaqiyatli o'tgani yuksak baholandi. O'zbekiston maktablarida Fransiya tilini o'rganishni kengaytirish masalalari ham ko'rib chiqildi. Markaziy Osiyoda mintaqaviy hamkorlikning dolzarb jihatlari yuzasidan fikr almashildi. Je viens d'être reçu par le président Mirziyoyev. O'zbekistonga Fransiya prezidenti Emmanuel Macronning maxsus vakili sifatida 2 kunlik tashrif bilan keldim. Ushbu tashrif doirasida iqtisodiy, madaniy, ma'rifiy sohalarda ko'plab muhim uchrashuv va muzokaralar o'tkazildi. Louvre muzeyi va Arab dunyosi institutida tashkil etilgan O'zbekiston ekspozitsiyalarining ahamiyatini alohida mamnuniyat bilan qayd etamiz. Bular O'zbekiston uchun ham, Fransiya uchun ham juda muhim ko'rgazmalardir. Ertaga men Samarqandga boraman. Uning betakror tarixiy obidalari, jahon sivilizatsiyasi rivojidagi o'rni bilan yanada yaqinroq tanishishni istayman. Bu tashrifdan ko'zlangan asosiy maqsad albatta ikki tomonlama hamkorligimizni yanada kengaytirish, o'zaro manfaatli muloqotni chuqurlashtirishdan iborat. Bu sheriklik munosabatlariga ham taalluqlidir. Jumladan ta'lim va fransuz tilini o'rganish masalalari va boshqa bir qator sohalarni muhokama qildik. Madaniy gumanitar sohadagi hamkorligimizni yanada kengaytirish, Parijda tashkil etilgani kabi ko'rgazmalar ochish va boshqa qo'shma madaniy tadbirlarni o'tkazish niyatimiz borligini alohida ta'kidlamoqchiman.